ulug'lash va faol mahalla yilida xotin qizlarni tadbirkorlik va hunarmandchilikka keng jalb qilish sohaga innovatsiyani joriy etish hamda ayollarning biznes loyihalarini amalga oshirishga ko'maklashish borasida keng ko'lamli ishlar qilinyapti bundan oqilona foydalanayotgan jamiyatda munosib o'rinni topayotganlar ko'plab topiladi bugun hunari bor insonga barcha shart sharoitlar yaratilgan zamonaviy binolardan tortib hunarmandchilik uchun zarur bo'lgan asbob uskunalargacha bisyor ayni damda o'rta chirchiq markazida 200 o'rinli zamonaviy hunarmandlar binosi to'liq ishga tushirilib 200 dan ortiq ish o'rinlari yaratildi bizga davlat rahbarimiz tomonidan hunarmand tadbirkorlarga keng yo'llar ochildi katta katta imkoniyatlar beryapti biz mana shu yerda o'zimizni ishimizni mazza qilib olib boramiz hozirgi kunda menda yigirmatadan ortiq shogirdlarim bor hunarmandlar tadbirkorlik faoliyati bilan bir vaqtda tuman yoshlarining bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazishlari uchun turli to'garaklar tashkil qilishgan qo'l mehnati bilan yaratilgan buyumlar bozor rastalaridan joy olmoqda o'n o'n besh million so'f foyda olayotgan hunarmand ayollarimiz ham ro'zg'origa ham eliga nafi tegayotganidan xursand asosiysi ular bundan rozi